Assalomu alaykum qadrli YouTube ishqibozlari va chorva ishqibozlari va Buxoro Uz kanalini muntazam kuzatib boruvchi muxlislari, aka-ukalarimiz, qadrdonlarimiz, bugungi videorolikimiz Buxoro viloyat Vobkent tuman Vobkent mol bozoridan bo'lyapti. Videoroliklarimiz ma'qul bo'lsa, yoqsa like bosing va kanalimizga obuna bo'ling. Bugun hafta kuniga shanba, 2021-yilning 23-oktyabr kuni. Videolarimizda xato va kamchiliklar bo'lsa, oldindan uzr so'raymiz. Ona bola sigirlardan boshladik, xudo xolasa. Ona bola sigirlardan boshladik. Birinchi qorin tug'ishi mana kindiklari o'ziga oldi. Yoshgina bu 3 kunlik bo'lganmi? Ha, 4-kun. 4-kun. Bu qachami, qonunchami? Qacha. Bu qacha? Bolachasi bu qacha? Birinchi qorin tug'ishi. Suti nech litr? Mana yelinardi. 7 litr. 2 mahalga demak 7 litr suti bor sigirlarimizdan mana. O'rta bo'yli sigirlarimizdan. Bu 1.25, 1.28 atrofidagi sigirlarimizdan mana. Narxini qancha aytamiz buni? 11 million. 11 million so'm narx aytilibdi. Bozor bergani ham bo'ldimi? 4.5 million. Demak 9.5 million so'm bozor narx bergan berilmagan. Ozgina qo'shilsa beriladi. Shunday. Qo'y, telefon nomerini ayting. 91lik. 91lik. 974. 3252. Qo'y, birinchi qoringa 7 litr sut beribdimi? Demak, ikkinchi qoringa 8-9 litrgacha sut beradigan sigirlarimizdan mana. Ikkinchi qoringa anchagina sutini ko'paytiradi mana sigirlarimiz mana. Xo'sh, keyingi ona bola sigirlarimiz. Anchagina ser sut varyant sigirlarimizdan yelinlari sutlar oqib turibdi mana. Xo'sh, nechinchi qorin ekan? Assalomu alaykum. Aka, yaxshimisiz? Ikkinchi qorin tug'ishi, bolachasi 9-oncha, 5 kunlik mana. Buni ham kindiklari xuddi o'ziga turibdi mana. Mana sigirimiz uzoqroqdan ko'rinishi, yelinlari ham anchagina yirikroq. Suti nechta litr dedingiz? 10 litr bo'lsa 8 litr beradi. 10 litr suti bor, demak 8 litrga garantiya bilan beriladigan sigirlarimizdan 3-chi qorin dedingizmi? 2-chi qorin. 2-chi qorin tug'ishi. Bu ham o'rta bo'yli, badan o'rta badan sigirlarimizdan mana bu. Narxini qancha aytamiz? Narxini 12 million so'm kam bu. Bozor bergani ham bo'ldimi? Ha. Qancha? 10.5 million so'm. Demak 10.5 million so'mga berilmagan, ozgina qo'shilsa beriladi. Demak akamizga xuddi shu ona bola sigirlardan 2 ta. 3 ta ekan demak, ha, bu ham bor. 20 litr bunga suti. Aha. Hozir 3-sini ham ko'rsatdingiz. 20 litr suti bor garantiyalik sigirimiz ham bor. Bu nechinchi qorin? Bu 2-chi qorin. Bolachasi? 9-oncha. Suti nech litr? Mana 7 litr sutiga garantiya bilan beriladigan sigirlarimiz ozgina unisiga qaragan ozgina bo'yi pastroq mana unisini mana. Mana uzoqroqdan ko'rinishi. To'q qizil rangdagi mesna paroda sigirlarimizdan boqsanchagina sutini ko'paytiradi bu sigirlarimiz mana. Narxini qancha aytamiz bunisini? 12 kami bu. Bozor bergani? Bozor bergan bo'lsa ham. Hozir savdo bo'lmaydi demak. Xo'sh, telefon nomerini ayting. 99lik. 132. 71. 89. 2 ta ona bola sigir. Mana unisi 3-uchinchisi mana. Anchagina ser sut varianti. Bolachasi simentalcha buqacha mana. Bolachasi simentalcha eti badani zo'r. Sigirimizni ham eti badani zo'ru. Yenlar anchagina yenlar anchagina yog'oroq ser sut variant sigirlarimizdan. Bo'yi pastga keladigan bo'lsak, bo'yi 135, 140 atrofidagi chiqadigan sigirlarimizdan. Mana bolachasi suniy bo'lsa kerak menimcha. Yo'q, suniy, yo'q, otasi buqa simental bo'lgan mana bu. Mana bolachasi. Suti nechta litr buni? 20 litr. 20 litr sutiga garantiya bilan beriladigan sigirlarimizdan mana. Mana sigirimiz anchagina jasadi kattaroq, yirikroq varianti bu. Narxini qancha aytamiz? 20 million kam. 20 million so'm kam bu. 20 litr sutiga 20 million so'm kam bu. Bolachasi bu qancha? Bolasi 3 kunlik mana. Xo'sh, bozor qancha narx beribdi? 17.5 ga bermayapman. Demak 17.5 million so'mga berilmayapti. Ozgina qo'shilsa beriladimi? Kelishamiz. Xo'sh, 20 million so'm kam bor aytilayotgan sigirlarimizdan. Telefon nomeri bo'lmadi bu. Hozirgi nomerlarga dedi. Hozirgi nomerlarga telefon qilaverasiz. Demak akamizga 3 ta degan ona bola sigirimiz mana shu 3-uchinchisi 20 litr sutiga garantiya anchagina gigantroq variant sigirlarimizdan bu. Mana. Yirik sigirlarimizdan. Bu 2-tasi mana 3-uchinchisi mana. Mana sigirimiz uzoqroqdan ko'rinishi. Mana. Ona bola sigirimiz. Bu ham o'rta bo'yli sigirlarimizdan. Xo'sh, 2-chi qorin tug'ishi bolachasi 9-oncha. 9-oncha suti nech litr mana yillar? 8 litrga garantiya bilan beriladigan sigirlarimizdan. Narxini qancha aytamiz aka? 12 million so'm kam bor aytilibdi. Bozor bergani ham bo'ldimi? 9dan 20gacha so'rayapti bozor. Xo'sh, 9dan kirib, demak 10 million so'mgacha savdo bo'lgan, 10 million so'mga berilmagan ona bola sigirlarimizdan mana. Bolachasi 9-oncha, 2-chi qorin tug'ishi, 8 litr sutiga garantiya sigirimizni. Demak 2-chi qorin, 3-chi qoringa haqqiy sigir ekanligini bildiradi. Qancha sut bersa, o'sha vaqtga ma'lum bo'ladi mana sigirlarimiz. Xo'sh, telefon nomerini ayting. 99. 99lik. 078. 078.
079 69 21. Telefon qilaverasizlar kimga ma'qul bo'lsa, mana birkalari ular. Mana uzoqdan ko'rinish sigirimizni o'rta bo'yidan anchagina yirikroq variantdi. Bir 300 atrofidagi sigirlarimizdan mana bu ham. Bo'yi bastı zo'r, sol orroqroq. Demak, boqsa yem bersa sutini ko'paytiradigan mesli paroda sigirlarimizdan bu. Keyingi ona bola sigirimiz. Bu ham anchagina yirikroq variant sigirlarimizdan 10 million so'm narx aytilayotgan sigirlarimizdan mana bu. Bu qachami qun o'zinchami? Bolachasi qun o'zincha. Xo'y, instrumental ona nega mana bolasi? Sutunachilik ekan bu. Mana yillari. Sutunachilik. 8 litr. Nechinchi qoringa? 2-chi qoringa. 2-chi qoringa demak 8 litr suv bor sigirimiz. 2-chi qoringa 8 litr suv bor. Mana sigirimiz zo'roqdan ko'rinishi. O'rta bo'yli sigirlarimizdan bu 1.25, 1.28 atrofidagi chiqib qoladigan sigirlarimizdan mana. Anchagina tetikroq, bellari ham anchagina uzunroq variant sigirlarimizdan. Xo'sh, narxini qancha aytamiz dedingiz? Buni 10 million aytamiz. 10 million so'm narx aytiladi. Bozor bergani ham bo'ldimi? Bozor 9 million. 9 million so'm bozor narx bergan, berilmagan ona bola sigirlar. Telefon nomerini ayting. Bular qo'yib tutamiz. Telefon nomerini ayting. 90lik. 415 7588. Telefon qilaverasizlar kimga ma'qul bo'lsa. Mana uzunroqdan ko'rinish sigirimizdan. Keyingisi qisir sigirlarimizdan deyaptilar. Bir oy bo'libdi mana molga qo'yilganiga. Hozircha masalan gumonda. Gumonda turgan sigirimiz, demak suti ham bor buni. 8 litr sutiga garantiya. Hozirda 8 litr suti bor. Demak bolasidan ayrilgan 8 litr suti bor hozirda. Nechinchi qoringa aka bu? 2-chi balasi. 2-chi balasi. Demak 2-chi balasi 8 litr sut beradi. Bolasi oldida yo'q. Hozirda 1 oylik bug'iz varianti. Narxini qancha aytamiz? 7 demak ham bor aka. 7 million so'm kam bu. Bozor bergani ham bo'ldimi? Bozor 5600. 5 million 600 ming so'm. 5 million 600 ming so'm bozor narx bergan mana sigirimizga. Mana. Xo'sh, bormi telefon nomer? 90lik. 711. 3366. Telefon qilaverasizlar kimga ma'qul bo'lsa mana. Bir oylik bug'iz variant sigirlarimizdan 8 litr sutiga garantiya. Bu variant sigirlardan so'ragan akalarimizga mana. 7 million 7.5 million 7.5 million so'm kam bor aytilayotgan sigirlarimizdan. Hamyon bu variant sigirlardan so'ragan akalarimizga bu. Bolachasi qun o'zinchami, buqachami? Buqacha. Sigirimizni o'zi anchagina bo'yi pastroq bo'lsa ham, lekin bolasini anchagina beli yog'oroq mana uni. Demak, qaymoq yaxshiroq sigirlarimizdan. Nechi qorin tuqqan? 3-chi balasi. Sutunachi litr. 6 litr. 3-chi balasi 6 litr suti bor sigirimiz. Mana uzoqdan ko'rinishi. Bozor qancha so'radi akam? 6 million 200 ming so'mgacha bozor narx bergan, berilmagan. Demak, o'zgina qo'shilsa beriladi. Telefon nomer bormi? 97lik. 320? 1018. Telefon qilaverasizlar kimga ma'qul bo'lsa mana. Hamyon bo'l variant sigirlarimizdan bu. Ona bola sigirimiz mana. 2-chi qorin tug'ishi 7 million so'm bo'lsa beriladigan ona bola sigirlarimiz. 7 million so'm bo'lsa beriladi. 2-chi qorin tug'ishi sutunachi litr ekan. Sutunachi litr ekan. 8 litr suti bu. Demak, hozirda 8 litr bo'ladigan bo'lsa, yem berib boqib turilsa 10 litr, 12 litrgacha sut beradigan mesli paroda sigirlarimiz 8 litrga garantiya bilan beriladi. Bolachasi bu qachonmi? G'una o'zincha. Bozor shuncha narx berdi bunga? Bozor qancha narx berdi? Demak, 6-6.5 bozor narx bergan, berilmagan mana. 6-6.5 million so'm bozor narx bergan, berilmagan ona bola sigirlarimizdan mana shu mana. Keyingi ona bola sigirimiz, bolasi qarib o'ziga teng bo'lib qolgan, birinchi qorin tug'ishi, bolasi qun o'zincha. Bolasi qun o'zincha, sigirimiz birinchi qorin, ozgina oriqroq. Demak, yem berib boqsa anchagina sutini ko'paytiradigan mesli paroda sigirlarimizdan mana bu ham. Bolasi qun o'zincha, anchagina yirikroq mana. Mana yellari. Sutini nechta litr ekan? 4 litr. 4 litr suti bor. Demak, hozirda 4 litr. Yem berib boqilsa 6-8 litrgacha sut beradi mana sigirimiz. Chunki anchagina bo'yi bastlari kelishib qolgan, 1.25, 1.30 atrofida chiqib qoladigan sigirlarimizdan mana. Birinchi qorin tug'ishi. Narxini qancha aytamiz dedingiz? 6.5. 6.5 bozor bergani ham bo'ldimi? 6.5 million so'm aytilishi, 6 million so'm bozor narx bergan, berilmagan ona bola sigirlarimizdan mana shu mana. 6 million so'mga berilmagan, demak o'zgina qo'shilsa beriladi. Bormi telefon nomeringiz? Yo'q. Aka bozoringizni bersin. Mana sigirimiz orqasidan ko'rinsa. Mana. Ozgina oriqroq variant sigirlarimizdan. Faqat boqib turilsa bo'ldi mana sigirlarimiz sutini ko'paltiradi mana sigirlarimiz. Baraka bo'lgan ona bola sigirlarimiz 10 million 600 ming so'mga baraka bo'ldi. Bolasi qun o'zincha mana. Mana. Anchagina ser sut variant sigirlarimizdan, shved paroda sigirlarimizdan mana. 10 million 600 ming so'mga baraka bo'ldi. Kami 8 litr 10 litrgacha suti bormaydi sigirimiz. Yirikroq variant sigirlarimizdan. Keyingi ona bola sigirimiz, bu ham yom bo'lgan sigirlarimizdan 2-chi qorin tug'ishi, bolasi qun o'zincha mana.
Örte böyle sigirlerimizden, örte böyleden o zaman küçük nara okuduysak hem böyle de hamyon bol var yani sigirlerimizden leki bana. Olası onu ucunca sütüne çiletirek hem bana yedin. Tür litre, beş litre hazırda sütü var demek yem verip bok olsa ancakine sütünü köpatırdık hem mesne para oda sigirlerimizden bir bana. Fakat yem verip türülse böyle, o zaman oru rok. Hoş bozor kaç anak verdi? 7 milyon sonra verilmeken 7,5 milyon sonra verildi. Şuna hem 7,5 milyon sonra verildi bana. Şuna ona bola sigarımız bana. İkinci korun tokşu, bolası onu ucunca bana bana. Koş telefon numarı bu mu? Haydi. 91 lig. 301. 310. 93. 64. Telefon kılıyoruz lakin bana kol besin. Bana. Ona bola sigarlarımızdan.